Hammaga salom, bolalar, obunachilarni. Hammaga salom, obunachilarni. Akam bilan 4-bolani ham topganmiz, bilib. Ana 4. Mana benzin 3ta. Mana aptechkalarimiz ko'p. Mani qo'limda yana bor aka. Mana yassi qo'ying, xo'p. Bo'pti. Mana shu qo'yaman. To'xta, men bundoq qo'yay, men bundoq. Xo'p, aptechkalarni tashladim men. Ha, bo'pti, xo'p. Aka, nima qilamiz? Shuncha yashadik, shuncha yig'dik, nima qilamiz? Bilmadim, nima qilamiz? Aylanib yuramiz. Ovqat to'pla, ovqatimiz kam. Qo'yasizmi? Ba'zan 6-yilimiz. 41-kun. Yana 41-kundan o'sha ochmaydi, sekin ochadi aka. Nima ochadi? Ha? Nima ochadi 41-kun? Sekin yorug' bo'ladi domi. Hali 42-kun bo'lishi qiyin. Bobo kelibdi. Ya, o'ldirma uni, o'ldir, jonim kam. Joningiz ko'paydi. Nima narsa deysiz? 10 000 mi? 16 000 bor ekan. Mashina yasamasdan o'lib ketsa ya. Ya, unaqa o'ylamish. Aka, ben ko'p narsa tashladim, yasadim aka. Odamniki odamda. Odamniki. Nimaga? Odamni yasayapti. Aka, eng tez. Ovqatlarmi? Yo'q. Benzin, ko'mir, har xil narsa. Hozir qorin sochib bo'ladi. Qarab turing siz. Va o'laman. Nima hozir bor ovqat olib kel. Nega? Ana 10 ta ovqat bor-u. Xo'p aka, bo'pti, hozir kelaman. Bor bo'l. Sekin kelyapman, hozir sekin kelaman. Ochmang hali. Nega ochyapsiz? Nega ochyapsiz? Qo'rqyapsiz. Ochmayapman hali, ochmayapman. Qorong'i bor. Ochmayapman. Qorong'i bo'lganda ochadi u. O'lib qolaman ochimdan. O'lasiz to'shni. To'shni. Ayiq bo'larkan o'tishdi. O't qorong'i bo'ldimi? Qorong'i haliyam o'dan yo'q. Uf. Jonimga tegdi. Maniyam. O bo'ldi.